Mana akalar, mana ukamiz mana shu tentportlarni qilib berdi. Mana chiroyli qilib, mana qo'llar dard ko'rmasin. Bu tepalari alohida ochiladigan bo'ldi bu tepasi. Mana yergacha 70, общий balandligi 1,6 santimetr. Bunda xudo xohlasa qo'y toshiymiz. Bozorlarga ishlatamiz deb qildirdik. Tepalariga mana yukxonaga ham alohida joylar qilib berdi. Bitta taxta qo'ysak bo'ldi. Mana nimalarni ham egib, o'zi fasonlarni o'zi tanladi ammo lekin. Balandliklarni ham olib qo'ying mashinani, tentni. Baland ham emas, rosa o'ziga mos qilib tikildi ama. Mana. Mana shu yerdan buyog'i tent penti bilan alohida chiqadi. Bu yoq qoladi. Bu yoqni bunday shimalab matga olib kelib qo'ysa bo'ladigan bo'ldi. Qo'ylar yozda terlamaydigan qilib, chiroyli qilib berdi. Akalar, kimga qanaqa qo'y kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Qo'chqarmi, sog'liqmi, qurbonlikkami? Telefon nomerlarimiz 94lik 384 76 00. Xudo xohlasa mana shu mashinada доставка larni ham kelishgan holda yetkazib beraveramiz. Bo'ldi.